Bugün aynen bayram munosabati bilan Muslimat.uz jamoasi sizga qizingizga mana shu kitobni biz xarid qilib beramiz. Mashallah, hozir kutilmagan surpriz bo'ladi qizim uchun. Bugun Muslimat.uz jamoasi trend boshladik. 2 aprel xalqaro bolalar kitobi kunligi munosabati bilan biz Chorsu bozoriga chiqdik va bolalarimizga Muslimat.uz jamoasi nomidan o'zlari yaxshi ko'rgan, sevgan kitoblarini xarid qilib berdik. Birgalikda videoni tomosha qiling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qizimsiz? Bugun xalqaro bolalar kitobi kuni. Bugun bolalarga biz kitob sovg'a qilmoqchimiz. Qizingizni yaxshi ko'rgan, farzandlaringizni yaxshi ko'rgan kitoblarini bilasizmi? Ha, albatta bilaman. Qanday kitoblarni yaxshi ko'rasiz? Shaytonvachchaning nayranglar degan kitobni yaxshi ko'radi. Oxirgi marta farzandingizga qaysi kitobni xarid qilib berdingiz? 10 kun bo'ldi. Kundalik odoblar degan G'iyosiddin degan yozuvchining kitobini. O'zbekcha kitob. Aynan mana shu asar, hozirgi aytgan asaringiz Shaytonvachchaning nayranglar kitobi birinchi, ikkinchi qismlardan iborat. Kitobni olish niyatida yurganman. Hozir shu uchun maqsadda kelgandim. Aynan bugun bayramga shu kitobni sovg'a qilmoqchimidingiz? Albatta. Bayramligini bilmadimmi, lekin har 10 kunda kitob olib beraman. Farzandingiz bu kitobni yaxshi ko'rishini qayerdan bilasiz? Chunki kutubxonaga borganimizda shu kitobni uzoq o'qidi. Va shu kitobni olib berishni niyat qilgansiz. Shu kitobni niyat qildim olib berishni, shu uchun shu kitob do'konlarini qidirib yurgandingiz. Juda ham yaxshi. Bugun aynan bayram munosabati bilan Muslimat.uz jamoasi sizga, qizingizga mana shu kitobni biz xarid qilib beramiz. Mashallah, hozir kutilmagan surpriz bo'ladi qizim uchun. Juda ham yaxshi. Marhamat, bu do'konga kiring, qidiring. Aynan shu kitob bor bo'lsa biz olib beramiz. Shaytonvachchaning nayranglari birinchi va ikkinchi kitoblari. Bir bilan ikkini olib beramiz sizga. Bugun bayram munosabati bilan albatta qizingiz Rosta shu kitobni olib berasizmi? Albatta. Nima deysiz? Rosta shu kitobni menga olib berasizmi? Qizimga olib berasizmi desam aniqroq. Albatta. Bugun bolalarda bayram kuni. Bolalar uchun olib beramiz. Yaxshilab o'raymanda, ustini nimaligini topgin deb surpriz qilib beraman. Qani nimaligini topaman. Albatta bizni jamoamiz Muslimat.uz jamoasidan berilganini farzandingizga albatta ayting, duo qilsinlar. Albatta. Bering bularga. Rahmat. Mana Muslimat.uz jamoasidan ajoyib hadya bo'ldi. Bugun hadyalar oladigan kunim ekan. Alhamdulillah, yetkazganiga shukr. Mana ikkita hadya. Hadya ichida hadya bo'ldi. Qizimga beraman. Kuningiz xayrli bo'lsin. Qizim bundan juda xursand bo'ladi. Muslimat jamoasiga o'z minnatdorchiligimni o'z qizim nomidan, o'zimning nomimdan o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Bugun bayramingiz ekanligini bilasizmi bolalar uchun? Voy, qanaqa bayram bilmas ekanman. Xalqaro bolalar kitobi kuni 2 aprel. Aynan sizga bugun bayram munosabati bilan istagan, yoqtirgan kitobingizni xarid qilib beramiz. Rosta. Xohlagan. Tilasa olib berasizlar. Olib beramiz. Kitob tanlaymizmi? Tanlaymiz. Ketdik, bugun bayram. Barakammi? Mana shu kitob edi. Sog'im kotidi shuni. Aynan nimasi bilan yaxshi ko'rasiz bu kitobni? Buchi sotsial setilarda qisqacha o'qidim. Va hozir naqdimda hayajon o'tganimda esimdan ketib qoldi. O'zbekcha kitoblar ham o'qiysizmi? O'qib turaman. Qaysi kitoblarni oxirgi marta o'qidingiz? Oxirgi marta Asoni o'qidim, Fotiq Dumanning Aso kitobini. Endi ruscha o'qiyapman. Aniqnimada o'zi buni narxini so'rash uchun butga aniqnimada ko'rishga kelyotgandim-da, keyin oyinga yetaman, olib beradi deyotgandim. Hozir esa zo'r bo'ldi. Xursandmisiz? Xursandman, rahmat kattakon. Maylimi? Mayli. Rahmat. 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 Bizning jamoamizning haqqiga duo qilib qo'yasiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Oy qiz, assalomu alaykum, to'xting. Yaxshimisiz? Tuzimsiz? Bugun 2 aprel qanaqa kunligini bilasizmi? Yo'q. Bugun bilasizmi? Xalqaro bolalar kitob kunligi. Qanday kitob o'qishni yaxshi ko'rasiz? Men ko'pincha detektiv kitoblar o'qiyman. Qanday kitobni yaxshi ko'rasiz? Eng yaxshi ko'rgan kitobim После похорон Agata Kristi. Agata Kristi. Istasangiz mana bu kitob do'koniga kiramiz. Agar o'sha kitobingiz bo'lsa, biz sizga xarid qilib beramiz. Bo'ladi? Bayram munosabati bilan. Yuring. Qaysi kitobini olishga ozgina o'ylanib turuvdingiz? Biz yordam beramiz. Mana bo'lsa. Oling. Qaysi nomi? Убийство в Восточном экспрессе. Istasangiz mana shu kitobni sizga hadya qilamiz. Xursandmisiz? Bo'lardi. Bugun bolalarda bayrami, kitobxon bolalarda bayrami. Shu munosabat bilan sizni bu kitobni sizga hadya etishimiz mumkin. Rahmat, xursandman. Muslimat.uz jamoasini duo qilib qo'yasiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Ana shu kichkina qizda ham olsak bo'larmikan? Rahmat.
Aziz muxlislar, aziz onajonlar, bugun bayram munosabati bilan bolalaringizga siz ham kitob xarid qildingizmi? Albatta, eng yaxshi sovg'a bolalarimiz uchun ham kitob bo'ladi.